Mana, mashina shunday ichlarini ko'rsatib qo'y. Mashina qilib to'qib yasaladi. Ko'ryapsizlarmi? Hop, oldin katyolda içini kim ko'rgan, kim ko'rmagan bilmadim. Men o'zim bir marta ko'rganman, lekin videoga olmaganman. Bugun shunaqa imkoniyat bo'lyapti, ichini ham katyollarda ko'pchilik yaxshi istimaydi, katyol yaxshi chiqmadi degan joylarda katyoldagi mana shu turbalarning zichligi bunaqa zich to'qilmagan bo'ladi. 2.8. Aha. 2.8. Mana shu yasalgan 80lik, 150 hamda 200 kvadratliklar tayyor. Do'konlarda olib borib sotmoqchi bo'lganlar ham, optimal narxda olmoqchi bo'lganlar ham kim bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasiz. Kvadratgacha bo'lgan joyda isitib bera oladigan katyol. Ham gazga, ham elektr energiyasiga isitadi. Narxi 1.300.000 so'm. Navbatdagisi 150 kvadrata bu. 150 kvadrat, narxi 2 million. Gaz, elektr. 200 kvadratlisi 2.350.000 kvadratga deb sotildimi? Olib borib 150 kvadrat isitmasa qaytarib olishadi. 100%. Ha, muammo yo'q. Hammaga salom, sabr edir xodlar YouTube'da keldilar, Adus kanali. Qadrli do'stlar, qish g'amini yozdi, bekorga aytishmagan. Bilasizlar, kuz boshlangan, sal havo sovishni boshlagandan keyin maktab, bog'cha, ishxona, ofis, uy, xonadon, dom hamma uyini isitishga yoki biznesini isitishga yoppasiga o'zini tashlab oladi. O'sha paytga kelib turib, katyol defitsit bo'ladi, narx oshib ketadi. Lekin ustalarda ish shunaqangi ko'p bo'lganidan ko'p holatda kuzatganmiz, defekt bilan chiqadi. Chunki ish ko'p, ya'ni ish ko'paygan sari sifat pasayadi. Hozirgi kunda mana shu ustakalarda zagotovka yetarli, kimga ertaroq olib qo'yaman, hozirdan o'zi harakatimni qilib qo'yaman, qishdaman deb qo'yaman deganlar uchun marhamat ekrandagi raqamga qo'ng'iroq qilasizlar. Bayda katyollarni mana bu ichki ko'rinishi video davomida zichligi, farqi, afzalligi hammasini tushuntirib berganmiz. Bularning garelkalari ham to'liq 100% zangori yonadi deyishyapti. Ya'ni gaz ulaganingizdan keyin chala yonib, qanaqa is gazi, shunaqa narsalar chiqib qurim qilib qo'ymaydi. To'liq zangori qilib yoqib beramiz deyishyapti. Mana bu yerda katyollarni turini sizlarga tushuntirib beramiz. Asosan xadovoy 3 xil ketadi. Bu domlarga juda chiroyli bo'ladi yoki hovlini 2ta xonasi, 3ta xonasini bemalol 80 kvadratgacha bo'lgan joyda isitib bera oladigan katyol. Ham gazga, ham elektr energiyasiga isitadi. Narxi 1.300.000 so'm. Navbatdagisi 150 kvadrata bu. 150 kvadrat, narxi 2 million. Gaz, elektr. 200 kvadratlisi 2.300.000 gaz, elektr. Buni tashqarisi 208 bo'lgan choksiz bukilib, o'zidan figura chiqarib 208lik listdan yasalgan. O'sha taraflarga ham ahamiyat berasizda, bu yetarlicha baquvvat hisoblanadi. Mana bu ichki ko'rinishi video davomida sizlarga hammasini to'liq aniq-tiniq qilib tushuntirib berishga harakat qilamiz. Yana bitta narsa, qurilish tashkilotlarida ishlaydigan, dom quradiganlar, katta-katta obyektlar bilan ishlaydigan akalar bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar, yetkazib berishadi. Ishlab chiqarish quvvati yaxshi, sifatiga gap yo'q. O'tkazilgan men reklama qilganman bularni. Birorta klient biror marta menga jalba qilmadi, naborot topaylak, akani topaylak deb telefon qilganlar ko'p bo'ldi. Xullas, qadrli do'stlar, hozir ertaroq zakaz beraveringlar. Mana, mashina shunday ichlarini ko'rsatib qo'y. Mashina qilib to'qib yasaladi. Ko'ryapsizlarmi? Zo'r. Buni boshqa ustalar ko'rsatmaydi. Chunki kimikidadir, ozgina siyrakroq bo'lishi mumkin. Bu yaxshi. Qo'ng'iroq qilinglar, buyurtma beringlar. Hozirgi kunda bir kun nari berdi уже tayyor qildi. Dastavka masalasi qanaqa? Dastavkasini boshqa viloyatlarga katta studiyalardan chiqarib olyapti. Dastavka bor xullas, kelishilsa bo'ldi. To'liq o'zi kelib olib ketib ovora bo'lmaydi. Dastavka qilib men olib keltirib olsam nima bo'ladi deganlarga 150 kvadratga deb sotildimi? Olib borib 150 kvadrat isitmasa qaytarib olishadi. 100%. Muammo yo'q. Katyolga javob. Faqat o'sha tushunadigan katyol qo'yib yurgan usta qo'yib bersa bo'ldi uni. Hech qanaqa muammo yo'q. 100% isitib beradi. Qo'ng'iroq qilamiz, videoga like bosamiz, kanalda mehmonlar obuna qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Videomizni boshladik. Hurmatli obunachilar, Namangan viloyati Mingbuloq tumanida katyol yasaydigan ustakalarimiz bor. O'tgan yil ham reklama qilganmiz voqealarda. Katyolni ishi sifatiga gap yo'q, zo'r. Bu yildan hozirdan boshlashgan ishdi. Kimga kerak bo'lsa zakaz beraverasizlar. Qishga, kuzga borib zakaz bersang ko'proq vaqt cho'ziladi, narxi ham o'zgarib qoladi. Ko'pchilik biladi. 80 kvadratdan
300 kvadrat geçe bugün joylarda site olar diyen katyolları yasa birişadı. Hazır bana bu 80 kvadrat ise 1 milyon 300 milyon dediniz mi? 1 milyon 300 milyon. Orta da ise 200 kvadrat ise 150 kvadrat. Ya 150 kvadrat ise 2 milyon. Ahır da 200 kvadrat ise 2 milyon 300 milyon dediniz mi? Gezgeyem, elektrikeyem. İşte uğradı kadere dostlar. Kirey bugünler. Benim olan zakas birazla. Hazır hükümde o şekilde özdeyek becerip koysa bu da zakasta. Eğer kupra o mahçı bu gelirler bile ne işte orası da firmalar. Dört kez ve firmalar çıktı mı alakaya? Cizzaklık. İşte firma bilen kullas taşkilatlar gibi o 20-30-50'de katyol aladı gelirler bu da. O şeyler benim olan çıkı orası da ulan gel narkısal başka şeyler bu da da düşmesin. Ya bırakılık mı? Dört kez bırakılık şeyler değil. Ne oldu? Koreyler makul keladigan bo'lsa, akalarda ishlab chiqarish quvvati menimcha yaxshi, chunki mana bu yerda ham garilkalarni ko'ryapmiz. Zagadovka oldindan yaxshi taqib turar ekan. Qiziqib yurganlar bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Xo'p, oldin katyolning ichini kim ko'rgan, kim ko'rmagan bilmadim. Men o'zim bir marta ko'rganman, lekin videoga olmaganman. Bugun shunaqa imkoniyat bo'lyapti, ichini ham ko'rishimiz mumkin. Bu o'sha 80 kvadratlinikmi? Shunaqa. 80 kvadratlik katyolda ichki ko'rinishi bunu oldida yana bir qavatli is bo'ladi, ich polni suv aylanadi. Ko'rib turganlaringdek har bitta nima qo'lda quyib chiqilgan, zo'r moshna chiqqan. Keyin buni zichligini ko'ringlar. Boshqa katyollarda ko'pchilik yaxshi isitmaydi, katyol yaxshi chiqmadi degan joylarda katyoldagi mana shu turbalarni zichligi bunaqa zich to'qilmagan bo'ladi. Aytaylik, mana shu bitta qatori bo'lmaydi. U ham anchagina gaz mı, tok mu, energiyesi bekordan bekor ısraf bo'lishiga olib keladi. Mana shunaqa qo'yiq to'qilgan bo'lsa, asosan gaz yonganda, gaz issiqlik o'tib, yaxshi qaynatadi ichidagi suvni, zo'r qaynatib beradi. Bu reklama uchun emas, hammasi shunaqa ekan mana. Hamma yasalgan katyollar xuddi mana shunaqa zichligida to'qilgan. Qancha katta bo'lgan sari shuncha zichligi oshib borar ekan. Listda nechchilik bo'ladi bular ichi? Ichi buni 8. Aha. Tashqari 208. Tashqari ancha qalin bo'lar ekan. Mana shunaqa qadrli do'stlar, hammasi gazga, elektrga moz joylangan-a. Ko'mirgacha, ko'mirga faqat gaz elektr. Shunarlik. Gaz yetib bormagan joylarda elektr bo'lsa ishlatavorar ekansizlar. Xotirjam. Hurmatli obunachilar, hozir mana shunaqa katyollarda, mana shu katyollarda ko'rib turibsiz, garelka bo'ladi. O'sha garelkani garelkadan farqi qanaqa bo'lishini ko'rsatib beramiz. Bu qo'lda yasalgan garelkalar, mana ko'rib turibsizlar. 100% javob deyshyapti, zangori yonadi, hali sariq yonib, is gazi bo'ladi-ku. Chala yonib qolib, unaqa bo'lmaydi. To'liq gaz 100% yonib chiqib ketadigan holatda yasashgan ekan. Bunisi Jigulyarlar edingizmi? Yarimta emas. Bu yarim, ha? Ha, bundan o'tganmi hozir? Mana undan chiqib keyin bunga kiryaptimi hozir? Ha. Bu menday turar ekan mana do'stlar. Endi tushundim. Mana shundan chiqar ekan gaz. Mana shu oxirigacha yonadi, uchigacha yonadi. Mana shu yerdan tortib mana shu yergacha yonadi. Bunga ham qaranglar, buni ham farqi bo'ladi. Qaysi birlarda magnitini teshib qo'yishi mumkin. Masalan, aytaylik gaz keladigan joyda buv deb yonib, oxiri yonmay qolishi mumkin. Boshqa joylari ham bo'ladi. Albatta, iloji bo'lsa yoqib ko'rib olish kerak. Garantiya qanaqa keyin bularga? Kafolat. Kafolat. Katyol kafolat. Xo'p, bularni kafolat qanaqa garantiyasi? Kafolatni olib qo'yishadi, aka obyom yetkaz olmasa. Aha. Yuzsiz qaytib olamiz. Ya'ni misol uchun 150 kvadrat degan deb sotilgan katyol 150 kvadratni isitmasa qaytarib olinadi. 100% muammo yo'q. Hurmatli do'stlar, bemalol zakaz beraverasizlar. Ko'pchilik joyda, misol uchun aytaylik, aniq emas deyishi mumkin yoki hali chuchmal gap qilishi mumkin, akalar mana. Agar isitmasa qaytarib olamiz deyishyapti. Ya'ni mahsulotga javob. Hurmatli do'stlar, yana bitta narsani alohida sizlarga men tushuntirib berishim kerak. Katyolni ko'rib turgan bo'lsalaring, choki yo'q. Ya'ni bir xilda bukilgan bu. Chotka qilib bu ham dizaynga ham bir chiroyli qilib turadi, ya'ni uyingizda qaysidir bir
koridorga qo'yarsiz yoki balkonga qo'yarsiz, domda turadiganlar yoki alohida hovlidagilar katol xonada turadi, lekin u chiroyli turadi. Boshqalarda chok bo'ladi, to'r burchak, u ishi mumkin yoki mana ichida davleniya oshganda ishib svarka qo'yib yuborishi mumkin. Men ko'rganman, katol yoniq turibdi, mana svarkadan chokdan suv tiz deb sizayotganini bir bitta farg'onalik aka aytgan, mana shunaqa o'tvardi, qirg'og'idan suv siz deb otdi, davleniyani ko'tarmadi degan. Xullas bu choksiz, yaxshi. Bosim tekshiruvidan 2 bosqich o'tadi, 3 atmosferada tekshiramiz. O'zi 1.5 atmosferada ishlaydi-da bu. Biz 3 atmosferada tekshiramiz, 2 bosqichda. 3 atmosfera bosimiga ham chidab turib beryapti ekan, o'zi 1.5 bo'ladi, adashmasam rabochisi. Qo'ng'iroq qilinglar, zakaz beringlar, kimga kerak qidirib yurganlar, tejamkor o'z nomi bilan katollar bor.